İctimai tarmoqlarda kecha kun mavzusiga aylangan Yulduz Usmonovaning qiliqlari ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. UzReport telekanalida efirga berilgan ko'rsatuvda jurnalistlardan biri iste'molchilar huquqlarini himoya qilish federatsiyasi raisi o'rinbosariga shunday savol yo'lladi. Kecha 14-mart kuni xonanda Yulduz Usmonova bergan konsertda bevosita guvoh bo'ldingiz, iste'molchilar huquqlari buzildi. Ya'ni uning konsertiga bilet sotib olib, chipta sotib olib kirgan iste'molchilar bevosita xonandaning qo'pol munosabatiga duchor bo'ldi. Bu yerda sizning tashkilotingiz qanday chora ko'rish mumkin? Bunga munosabatingiz qanday? Rahmat. Keling, nima qilaylik? Biz ikkinchi savoldan boshlaylik. Javobni. Darhaqiqat, kecha ijtimoiy tarmoqlarda bugungi kunda Xalqlar do'stligi san'at saroyida bo'layotgan xonanda Yulduz Usmonova konsertida bo'lgan holat bo'yicha ijtimoiy tarmoqlarda ma'lum bir qism atrofga keng tarqaldi va bevosita juda katta keng ijtimoiy tarmoqda foydalanuvchilarda e'tirozga sabab bo'ldi. Mazkur holat endi biz to'liq video formatini ma'lumotga ega emasmiz, lekin bu narsaga biz ham iste'molchi manfaat nuqtai nazaridan o'zimiz reaksiyamizni, munosabatimizni bildirish maqsadida shaxsan o'zim holat bo'yicha tanishdim. O'sha kunga, ya'ni bu holat adashmasam menga shu tushgan konsert tomoshabinlarni aytishiga qarayman, 12-mart kuni bo'lgan bu voqea. 12-mart kuni shu kechki seans paytida shunaqa holat bo'lgan, ya'ni xonanda qo'shiq aytish jarayonida pastda ayrim tomoshabinlar tomonidan shu sahna pardasining to'liq ko'tarilmaganligi bo'yicha e'tiroz etdi. Xonanda bu gapga tushunmaganda yana qo'shiq davom ettirgan, ya'ni bir pastdagi tomoshabinlar o'rtasida tomonidan bir necha bir ogohlantirilgan, ovoz baland chiqargandan keyin xonanda qo'shiq to'xtatib shu yerda e'tirozga bildirgan. Bu yerda shunaqa munosabat nima qilishgan. To'g'ri, mazkur holatda biz o'rganib chiqdik, iste'molchi kim? Iste'molchi qonun bo'yicha yozib qo'yilgan tovar xizmat sotib oluvchi, ish xizmatiga buyurtma bergan va shu niyatda bo'lgan iste'molchi shaxs iste'molchi bo'ladi. Ya'ni siz ma'lum bir xizmatdan foydalanish pul to'layapsiz, shu niyatda bo'lsangiz ham iste'molchisiz, ya'ni kirsangiz, sizga misol uchun bitta kafega kirdingiz, ovqat nima qilyapsiz, sizga xizmat ko'rsatmayman deyapti. Sizni kiyinimiz nimaizdir yoqmadi yoki siz bilan qayerda shaxsiy adovati bordirdi, keyin men sizga xizmat ko'rsatmayman, chiqib keting deyapti. Bu yerda ham iste'molchi huquqi buzilgan bo'ladi va bu holat hozir darhaqiqat juda katta jamoatchilikda e'tiroziga sabab bo'ldi. Bu yerda biz bugungi kun, mana shaxsan bugun ham kecha holat biz o'rganib chiqqanmiz. Bugun O'zbek konsert matbuot anjumani boshlanishidan oldin O'zbek konsert davlat muassasasini rahbariyati bilan bog'landik. Ularga bu bo'yicha, chunki bu yerda nafaqat litsenziya beruvchi tashkilot O'zbek konsert davlat muassasasi Madaniyat vazirligi huzuridagi, ularda undan tashqari bu yerda san'atkorning litsenziya talablari bor, ya'ni san'atkor odob axloq qoidalari degan ularni alohida belgi tasdiq nimasi bor, shunga rioya qilish bu yerda san'atkor tomonidan ma'lum holat ham to'liq o'rganiladi. Dastlabki nimada biz iste'molchilar tomoshabinlar bilan suhbat jarayonida shuni bildikki va so'zlar agar tahlil qilinsa odob qoidalari buzilgan va undan tashqari iste'molchiga va o'sha nimada qo'pol muomala qilingan. Endi bu yerda bitta shaxsga qaratilmagan, umumiy ma'noda kontentda ketgan va bu holat bo'yicha hozir biz tegishli nimani O'zbek konsert davlat muassasasi rahbariyati bilan gaplashdim. Hozir o'sha biz ularga alohida yo'llab xatimizni beryapmiz. Agar shu yo'nalishda, agar biz holatni o'sha konsertdagi shu joy jarayonni to'liq video tasmasini olamiz. Bizdagi materiallar hozir bor, lekin ular o'sha qissa atrifkalar, ya'ni ma'lum bir kontekstda o'g'irlangan, yulib olinganda, chunki undan boshidagi xonandani fikrlari yo'q va bu bo'yicha yana alohida biz mavzuni aytmoqchimiz, lekin dastlabki shu qoida olingan ma'lumotlarda bugungi kunda xonanda tarafdan xonanda odob qoidalari buzilgan, shuningdek iste'molchiga bunaqa qo'pol muomala qilish ham qonun bo'yicha taqiqlangan va biz bu bo'yicha O'zbek konsert bilan ham bevosita bu jarayonni o'rganib chiqib, yakuniy xulosamizni aytamiz.